Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin muhyin nüfus. Salaten tus'iduna biha fi cemii'il halati vel avkati vel mecalisi vel durus. Ve ala alihi tayyibin tahirin. Ve sahabatihil gurril meyamin. Ve men tabi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Ama ba'd. Allahümme la sahla illa ma cealtehu sahla. وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت بقدرتك يا أرحم الراحمين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bugünkü sohbetimiz 13. hadis. عن أبي حمزة أنس ابن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لَا يُؤْمِنُ أَحَدُكُمْ حَتَّى يُحِبَّ لِأَخِيهِ مَا يُحِبُّ لِنَفْسِهِ رَوَاهُ الْبُخَارِي وَمُسْلِمِ. Abu Hamza, Anas ibn Malik radıyallahu anhu'dan rivayet kılınadı. O kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadimleri, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dediler. Biriniz ta öz biraderige, özüge rava kurganlar seni rava kurmagunice imanlı böyle almaydı dediler. Buxoriy va Muslim rivoyati. Abu Hamza Anas roziyallohu anhu ning kunyalari, Hamzaning otasi deyilishlari. Bu kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Madinaga hijrat qilib kelgan yillari onalari Ummu Sulaym qo'llaridan yetaklab borib 10 yoshlik paytida. Anas roziyallohu anhu 10 yoshlik paytida onalari Ummu Sulaym roziyallohu anha qo'llaridan yetaklab borib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga topshirganlar. Sizga xodimlik qilsin. Uni o'sha yoshiga yarasha ba'zi ishlarga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buyurib turardilar. Xodim ekanda buni ishlatavermaganlar. Yoshiga yarasha o'ziga munosib bo'lgan ishlarga yurtirardilar. Falonchini aytib kel, pistonchini chaqirib kel, falon joyga borib kel, falon gapni aytib kel degandek ma'noda ba'zi bir shunaqa yumushlarni buyurib turardilar. Ana endi shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan Anas radıyallahu anhu ko'rganlarini, bilganlarini rivoyat qilib aytadi. U zot alayhisolatu vasallam, men biror ishni noto'g'ri qilib qo'ysam yoki qilmasam, menga hech qachon dashnom bermasdilar. Nimaga bu ishni qilmading? Yoki nega buni bundoq qilding? Nega bunday qilmading? Degan kabi gaplarni men hech eshitmaganman dedilar. Hatto shu darajadagi bir kuni u ko'chada o'ziga tengdosh bo'lgan bolalar bilan bir o'yin o'ynab turgan edi. Hammamiz bilamiz, yoshlikda o'zimizga yarasha shunaqa o'yinlarni o'ynaganmiz. Shu o'yin ichida har bir kishini o'zini demak vazifasi bor. Nimadir ish qilib turish kerak o'sha o'yin ichida. Belgilangan vazifasi bor. Xuddi shuningdek, Anasning ham o'sha vazifasi bo'lgan, shu bolalar bilan o'ynab turganda kelib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir ishga buyurganlar. Bir joyga borib kelgan, falon ishni bitkazib kelganlar. Va sani o'rningga men turib turaman deganlar. Ana shu darajada. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam xodim ekan deb bu boshiga chiqib olish degan narsalarni demak umuman bo'lmagan, balki doim yaxshilikka qarab odamlarni oldinga, demak ilgari saflarda turishlikka tarbiya qilganlar. Ana shu zot Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga 10 yil xodimlik qildi. 20 yoshga yetganida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam vafot etdilar. Mana shunday bir buyuk shaxsiyat, xuddi shuningdek islom ilmida ham bu kishini o'zini o'rni juda ham katta. Hop, eng ko'p hadis rivoyat qilgan sahobiylardan biri hisoblanadi bu kishi. Taxminan 2,5 mingga yaqin hadis rivoyat qilgan. Juda ham ozchilik sahobalar bu darajada ko'p hadislar rivoyat qilishgan. Mana Nabiy alayhisolatu vasallam aytayaptilar. Biringiz to birodariga o'ziga yaxshi ko'rgan narsani yaxshi ko'rmagunicha, o'ziga ravo ko'rgan narsani ravo ko'rmagunicha iymonli bo'la olmaydi deyilishlikdan murod. Bu yerda umumiy iymonni nafi qilish yo'q, balki mukammal iymonni nafi qilish bor. Iymoni to'laqonli, mukammal iymonli bo'la olmaydi. Nuqsonli, zaif, xorigan, ozigan va hokazo kabi bir holatdagi iymon bo'ladi degan mazmunda bo'ldi. Demak, biz o'zimizdagi nuqsonni to'ldirish uchun, iymoniy nuqsonni kamolatiga erishtirish uchun, mukammal sifatlariga ega bo'lib yuqori
Allah subhanahu ve taala Kur'an-ı Kerim'de maktagan inna akramakum indallahi atqakum. Albatta sizlarning Allohning huzurida hurmatliroqingiz taqvodorroqingizdir deyilgan oyatdagi taqvo sari erishishdagi eng asosiy yo'llardan bittasi mana shu iymonni mukammal qiluvchi amallar sirasiga kiradi. Demak, ana o'sha iymonni mukammal qilish shartlaridan bittasi kishi o'ziga nimani ravo ko'rsa, boshqa bitta mu'min birodariga, farqi yo'q u uni taniydiganmi, tanimaydiganmi, yaqin qarindoshlik jihati bormi yo mutlaq begonami, buni mutlaq ahamiyati yo'q. Iymonda birodar bo'lishlik sharti bor. Tanish tanimaslik to'g'risidagi hech qanaqa gap yo'q. Demak, iymonda birodar tutingan, birodar bo'lgan boshqa bitta mu'minga nisbatan qalbida g'illig'ashlik kabi narsalar bo'lmasligi kerak ekan. Balki undan ham ortiq o'ziga ravo ko'rgan narsani ana o'sha mu'min birodariga ravo ko'rishligi kerak ekan. Imom Muslimning rivoyatlarida birodariga degan so'zida bitta shak bilan qo'shilib keladi. Yo birodariga yoki qo'shnisiga degan rivoyat bilan. Bunda yana ham bu ma'noni kengaytiradi. Chunki qo'shni ham mu'min birodar bo'lish bilan birga bitta haq bu qo'shnichilik ikkita haq bo'lib undan yuqori turadi. Oddiy qo'shni bo'lmagan mu'min birodardan ko'ra qo'shni bo'lgan mu'min birodarning haqqi ikki hissa ortiq bo'ladi degani bu. Shuning uchun ulamolar aynan mana shu ma'noni ifoda qilib sharhlab aytishadiki, mukammal iymonga erisholmaydi deyishadi. Ana o'sha yaxshi ko'rishlikdan nimalarni yaxshi ko'rishlik deyilsa, yaxshi deb nomlaniladigan toatlardan, muboh amallardan barchasi bunga kirib ketadi. Bizda shariati islomiyada xayr deb nomlangan ishlarning barchasi shunga kiradi. Chunki Imom Nasoiy rivoyat qilgan rivoyatda, keltirgan rivoyatda hatta yuhibba li akhihi min al-khayri ma yuhibbu li nafsihi deb aytilgan ekan. Xayrdan, yaxshilikdan o'z nafsi uchun, o'zi uchun nimani yaxshi ko'rsa, o'shani birodariga yaxshi ko'rmagunicha degan rivoyat bor ekan. Demak, xayr sifatiga ega bo'lgan nimaiki narsa bo'lsa, aynan o'sha xayriyatni boshqa bitta mu'min birodarga ravo ko'rish. Bu bir qarashda qiyin ishga o'xshaydi. Lekin iymon qalbda qachonki mustahkam o'rnashsa, uning shu'lalari nur taratib porlab keng tarqalishni boshlagan paytda mu'min mana shu narsani yaxshi anglab, yaxshi tushunib yetishni boshlaydi. Hech qanchalik bu qiyin bo'lmaydi. Qalbi salomat bo'lgan, qalbi salim bo'lgan mu'minga nisbatan boshqa bitta mu'min birodariga shunaqa xayrni ravo ko'rishligida qalbida hech bir dag'allik bo'lmaydi. Qalbi salomat bo'lsa, albatta. Ammo bunday bo'lmasa-chi, qalbida dag'allik, kirlik, g'illig'ashlik bo'lsa-chi, bu borada hatto ulamolar aytishadiki, aslida hadisni zohiri tenglikni taqozo qilsa-da, bu yerda afzaliyat ko'zda tutilgan deyishadi. Ya'ni kishi odatda eng yaxshisi menda bo'lsin deydi. Eng afzali menda bo'lsin deydi. Odatda har bir insonda tushunchasi mana shu. Namoz o'qisam ham eng yaxshi namozni o'zim o'qiy deydi. Roza tutsam ham eng yaxshi ro'zani o'zim tutay deydi. Xuddi shuningdek, kiyim kiysam ham eng yaxshi kiyimni o'zim kiy. Taom yesam eng yaxshi taomni o'zim yey. Uy qursam eng yaxshi uyni o'zim quray, mashina minsam eng yaxshi mashinani o'zim minay degan qabiladagi gaplarni barchasini kishi o'zi uchun niyat qiladi. Endi mana xuddi shu narsani mu'min birodariga ham ravo ko'rishligini bu yerda taqozo qilinyapti deyiladi. Ya'ni o'sha boshqa bitta mu'min biz taniymizmi, tanimaymizmi farqi yo'q, iymonda bizga birodar tutingan kishi, shaxs ana o'sha eng afzal narsani yesin, eng afzalini kiysin, eng afzalini qursin, minsin va hokazo deydiganday holatda, eng afzal ibodatda ibodat qilsin degan qabiladagi narsalarni ravo ko'rishlik. Buni kechagi suhbatimizda ham shunga to'xtalib o'tgan joylarimizki, mu'min kishi narsa ishlab chiqarganda mana shu tarafdan boshqa mu'minlarni haqqida e'tiborga olib ishlab chiqarishlik kerak.
Misal üçün, oziq-ovqat sanoatida ishlaydigan bo'lsak, nimadir mu'minlar uchun, yeb ichishi uchun ishlab chiqarayotgan bo'lsak, biz mana shu haqni ilgari surishimiz kerak. Shu ishlab chiqarayotgan narsamizni biz o'z oilamizga, xotin-bola chaqamizga ravo ko'ramizmi yoki yo'qmi? Agar mana shu o'zimiz ishlab chiqarayotgan narsani o'zimizni oilamizga ravo ko'rayotgan bo'lsak, ana unda boshqa mu'minlarga ham ravo ko'rsak, unda bu iymoniy zotdan hisoblanadi. Ammo uni aksi bo'lib, ishlab chiqarayotgan narsamizdan keladigan faqat daromadnigina oilamizga ravo ko'rsak-da, o'zimiz ishlab chiqargan narsani oilamizga, ro'zg'orimizga olib kelmasak, bu iymonda dag'allik borligi, kirlik borligi, nuqson borligini alomati bo'ladi. Xuddi shuningdek, biror bir kiyim-kechak ishlab chiqarish fabrikasida bo'lsak ham, sexida bo'lsak ham, nima bo'lsa ham, o'zimiz oilamizga ravo ko'radigan narsamizni ishlab chiqarishimiz kerak boshqa mu'minlarning oilalari uchun ham. Qolgan narsalarda ham mana shunga qiyos qilinaveriladi. Demak, har bir narsada mu'min boshqa bir mu'minni haqqini rioya qilishligi kerak bo'lar ekan. Avvalgi ikkita suhbatimizda mu'minni shaxsiy o'zidagi nuqsonlari, shaxsiy kamchiliklarini ketkazib, uni kamolot sifatiga erishtirish borasida shak shubhalardan va molo ya'ni foydasi yo'q narsalardan xalos bo'lmaguncha bo'lolmaydi, mu'min komil mu'min bo'lolmaydi degan mazmundagi suhbatlarimizga bu yana qo'shimcha ziyoda bo'lib, Alloh subhanahu va taolo mu'minlarni jamiyat tarzida ko'pchilik bo'lib, jamoat bo'lib yashashligini taqozo qilganidan ham mana shu kabi xislatlarni bo'lishligini talab qildi. Chunki kishi hech qachon yolg'iz o'zi yasha olmaydi. Yolg'iz o'zi yashagan joyda boshqani haqqi undan talab qilinmaydi. Bir kishi dashtu biyobonda, tog'u toshlarda, g'orlarda yakka o'zi yashaydigan bo'lsa, borib unga hech kim o'rgatishga haqqi yo'q. O'zingga ravo ko'rgan narsani boshqaga ravo ko'rganda. Chunki uning atrofida o'sha boshqasi yo'q. Unga o'sha yolg'izligiga yarasha gap gapirish kerak. Yolg'izligiga yarasha, demak, ta'lim tarbiyasini berishligi kerak. Ammo hamma ham bunda yashamaydi. Oz, yakkam, dukkam shaxslar ajrab ketib, alohida yolg'iz yashashi mumkin. Ammo aksariyat esa jamiyat bo'lib, jamoat bo'lib, ko'pchilik bo'lib, mahalla ko'ylarda, shahar qishloqlarda, demak, yashaydi. Ana endi ko'pchilik bo'lgandan keyin o'z-o'zidan kishi o'zidan boshqalar bilan munosabatda bo'lishligi hisobidan boshqalarning haqqini rioya qilishligi, o'zidan ham boshqalar bu haqda undan ko'ra ustuvor haqdor ekanliklarini har bir mu'min shaxs bilib turishligi lozimligi borasida, demak, bu ko'rsatmalar keldi. Uzayl ibn Iyos rahimahulloh, bu 1-asr salaf ajdodlarimizdan, o'z vaqtida juda ham katta avliyo zotlardan bo'lgan, tariqat tasavvuf yo'nalishining eng birinchi imomlaridan sanaladi bu kishi. Hop, va o'z davrida katta muhaddis ham bo'lgan. Shu odam Makkaning musnidi Sufyon ibn Uyayna Amirul mu'minin fil hadis rahimahumullohga, demak, quyidagicha nasihat qilyapti. Agar odamlar senga o'xshash, sen bilan bir xil holatda bo'lishini istasang, sen hech ham Alloh taologa nasihatni ado qilmasan. Endi o'zingdan pastroq bo'lishlarini xohlasang, unda holing qattiq degan ekanlar. Ya'ni Sufyon ibn Uyayna rahimahulloh o'z vaqtida Makkaning musnidi bo'lib, bu ikkisi zamondosh bo'lgani bilan Uzayl ibn Iyos yoshi katta, Sufyon ibn Uyayna yosh talaba bo'lgan payti shogirdga, demak, ustoz shogirdga nasihat qilayotgan holatda. Ana shu kelajakda ustoz bo'lganda Makkaning musnidi, hadis rivoyat qilish bo'yicha ustuni bo'lib, Amirul mu'minin fil hadis darajasigacha yetishib chiqqan. Demak, mana shu kabi katta ustozlarni qo'lida ta'lim tarbiya topganligining samarasi bu. Mana shunda aytayaptiki, Fuzayl ibn Iyos o'z shogirdiga tarbiya beraroq. Agar odamlarni senga barobar bo'lib shunaqa yaxshi bir pishiq puxta bo'lib darslarni o'zlashtirib borishligini istasang, sen bilan bir xil bo'lishligini
Bunda demek Allah Teala'nı huzuru da nasihatine ada kılalmapsan deyip. Şimdi menge yetişmesin adamla, menden pasrada bulsun desen onda halin kanda. Yani uzinden hem yakşı bulup yetişliğe, yetişliğini rava kuruşigin gerek. Degen mazmunla bu halette veriyor. Hani şimdi biz hudu şu keyfiyatını uzumuzge sindireydik. Başta bitti mumun, menden göre yakşıra halette bulsun. Menden göre afzalra halette bulsun deyip. Ravo ko'rishlik bu iymonni mukammal qiluvchi holat ekan. İlim o'qiyotganda boshqa sherigim unga shunday bir sharoit, shunday bir narsa qo'limdan kelgancha bir yordam qilayki, mandan o'zib ketsin. İlimda peshqadam bo'lib ketsin deb shu kabi bir ishlarni qilish. Ishlab chiqarish va hokazo holatlarida ham men oilamga beradiganimdan ham ko'ra afzalini, yaxshisini boshqa mu'min musulmon oilalarga beray. Deydigan narsani niyat qilib, shunga harakat qilish. Unda tasavvur qilib ko'ring, jamiyat qandoq bir yuqori bir martabaga, yuqori bir taraqqiyotga, rivojlanishga tez orada yetishib boradi. Qachonki mana shunaqa to'g'ri niyat bo'lib, shunga intilish bo'lsa. Ammo ming afsuski, bugungi kunimiz buni ayni teskarisi, hammasi faqat hamma deb shoyiz hammani aytmaymiz albatta. Yaxshilar ham bor bu dunyoda, ammo oz, shuning uchun qolgan ko'pchilik bu ozchilikni yengib ketib, hamma ma'nosida gapirib ketaveradi. Aksariyat ko'pchilik demak, faqat o'zi bo'lishini o'ylaydi. O'zini cho'ntagini o'ylaydi. O'zini xohish istaklarini ilgari suradi, muqaddam qo'yadi. Va hokazo kabi mana shu xudbinliklar bizni orqaga yetaklaydi. Orqaga suradi, orqa saflarda qolib ketishligimizni demak ta'minotini qiladi. Ana shuning uchun ham bugungi kundagi musulmonlarning holati bir tushkunlikka tushgan, tang ahvolda bo'lganligini ham sabablardan biri mana shu. Shuning uchun ham musannif muallif rahimahulloh bu hadisni ham o'z o'rnida musulmon jamiyati tiklanishi va taraqqiy etishidagi eng muhim omillardan biri bo'lganligi sababi uchun ham uni avvalo Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shuni ko'rganliklaridan gapirib ketganlar. Va soniyan ana muallif o'zining kitobiga bu hadisning ahamiyati o'ta yuksak, yuqori bo'lganligi uchun ham jamiyatni eng yuqori bir martabali, hamma ko'rsa havas qiladigan bir jamiyatni qurishdagi asosiy poydevor bo'lgan, demak, asoslardan, qonun qoidalardan bo'lganligi uchun ham kitobida keltirdi. Subhanakallohumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastag'firuka va natubu ilayk.